Yetib keldim ey. Kecha ketuvding-ku, ering indamayaptimi? Aytyapsizmi aya? Erim menga nima ham qilardi? Eringdan so'ra, aytadi. Bugun yangicham oylik oladigan kun ediku, kelmasam bo'lmasdi uni. Oh, meni ham kaftib qichib turuvdi o'zi. Man kim qichganda сразу keldim keyin. Assalomu alaykum, oyijon. Hozir kiyim almashtirib chiqaman. Ey, qayting. Qani, oylikchani qo'yingchi mana yerga. Ye? Nimaga cho'g' ekan? Yo'lda suv olib ichuvdimda. Nimaga? Chanqagandim. Siz nima bizga gap qaytaryapsiz? Gap qaytarganim yo'q-ku. Ana, yana gap qaytardi. E, odamlar, gap qaytarmadim, so'radinglar, javob berdim. Voy, yana gap qaytarasiz a? Shuncha biznesni qayerdan o'rgandingiz? Onangiz o'rgatyaptimi? O'zini onasidan o'rgangan. Ye? Ey, onamnikiga bormaganimga 3 oy bo'ldi. Ye, onasiniki вообще borg'izmas. Borg'izmang, kim aytdi sizga borg'izing deb? Ikkinchi borg'izmayman mana. Qarang. Menga onam o'rgatmaydilar. Mani mustaqil ongim, fikrim bor o'zimga yarasha. Onam bechora qancha kontrakt to'lab o'qitganlar. Huzurini birovlar ko'rib yotibdi. Qancha onamga qilsam ham kam o'zi.